Hoji aka, xommi endi? Omonmisiz? Zaryatingiz ham bitta qilsangiz 2 kun 3 kun yuraverar ekan agar. Tinmaydi. Tinmay yutib ko'rsangiz kechgacha o'yin o'ynasiz, ne bir kunda tugaydi. Bo'lsa 3 kun. Hoji aka, endi bag'i kvadrat qanaqa bo'lyapti endi bu ishlaringizni? Hoji aka, bunga vaqtingizni olaylik. Yigirma metrga bo'lyapti ekan mana. Naveslar. Patologik naveslar bo'ladi, xudo xolasa, mana. Stoykalari ja olibda fasonda bo'lyapti. Kimga shunaqa naveslar zarur bo'lsa, murojaat qilaverasizlar.